Assalomu alaykum hammaga. Bugun dars temamizni 103-elementi Lawrence bilan tanishamiz. Lawrence Ernest A. Lawrence sharafiga qo'yilgan. Atom raqami 103 bo'lgan kimyoviy elementdir. Lawrence Lr belgisi bilan ifodalanadi. 1961-yili amerikalik olim Albert Ghoorso tomonidan kashf etilgan. Xarakteristikasi: atom raqami 103, atom massasi 260, normal sharoitda Lawrence qattiq, rangi noma'lum, klassifikatsiyasi metall, elektromanfiyligi 1,2, qaynash temperaturasi noma'lum, erish temperaturasi 1900 Kelvin yoki 1627 Selsiyda bo'ladi. Zichligi noma'lum. Bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, Lawrence'ning kimyoviy belgisi Lr, atom tartib raqami 103, nisbiy elektromanfiyligi 1,2, atom massasi 260, elektron konfiguratsiyasi 5f14, 6d1, 7s2 ni tashkil etadi. Tasvirini ko'radigan bo'lsak, ushbu kimyoviy elementning tasviri mavjud emas. Endi atom tuzilishini ko'ramiz. Atom tuzilishida 103 ta elektron bor. Mana shu 103 ta elektron atomda to'xtovsiz harakatlanadi. Atom markazi proton va neytrondan tashkil topgan bo'lib, 103 ta protoni bor va 157 ta neytrondan tashkil topgan bo'ladi. Bugun Lawrence haqida o'rganadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Rahmat hammaga.